Assalamu alaikum. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün judayam ajoyib kun çünkü hozir bizni shaharimizda joylashgan eng katta savdo markaziga farzandlarim bilan birgalikda ketyapmiz. Bugungi vlog judayam qiziq bo'ladi degan umiddaman. Kanalimdan yiroqlashmang. Videoni ko'rishda davom eting. Магазинда қишки мана распродажалар бошланди. Ўшанга ҳозир ўзимиз учун керакли нарсаларни олиб оламиз. Ҳозир косметика отделидаман. Жудаям-жудаям зўр нарсалари бор. Hozir ovqatlanishga keldik. Mana Nigina o'ziga bir nechta chiroyli narsalar sotib oldi. Hozir chabata bilan yegulik salat zakaz qildik. Kutib o'tiribman. Mana Ruxshona uxlayapti kolyaskasida. Kurtka, mana men kurtka oldim, o'zimga chiroyli, juda ham zo'r narsalar chiqdi, magazinlarda yangi kolleksiyalar. O'shanga. Так, сумке. Mana ol. Hozir kurtka. Mana zakaz qilgan narsamiz keldi. Nigina maza qilib chabata yedi. Hozir men o'zimga kofe zakaz qildim, jigarrang shakar bilan va Salatni o'rniga menga pankoka keldi, blinchik, qaymoq va varenye bilan. Nigina hozir olgan narsalarini sizlarga ko'rsatadi. Nimalar olding Nigina? Men pomadaman bu. Men bu o'ziga ham. Va mana bunaqa zakovkalar oldi. Chochingni taqib qo'yaman, a? Hozir ochib. To'xtab tizma endi. Hozir chamanmas yanim. Nigina hozir ko'rsatmoqchi nimalar olganini.
Bu pomada. Juda ham qiziqyapti ko'rsatishga. Nigina? Mana bu pomada, mana bu uzun. Ke, ko'rsatamiz. Mana mamnaqa pomada oldi. Ikkita ichida ikkita ekan. Mamnaqa uziklar oldi. Заколка ойдым бошкат такадагон. Мана мамнақ узи, ке заколка. Азыр силерге көрсөтмөкчи. Көрсөтөм. Ке ма оч бераман? Өзүм очоюн. Мамнақа кызыл нарх кылып коюлган. Бу дегени распродажа дегени. Ancha narxlarini tushirib qo'yishibdi. Qishki raspradaja boshlanibdi. Savdo markazida. Mana pomadasini ochdi. Qani ichini ham ochib ko'rindi. Birinchisi vanilni ekan. Vanil vanilni ekan. Qani ochib ko'ramiz hozir. Mana. Bolajonlar uchun har Albatta bu narsa bolajonlarniki. Chunki bolajonlar atjeladan oldik mana. Hidi shokolad hidi ekan. Qani? Sen bu hidi yotdi menga. Endi qoldim seni ochamiz. Hozir chiroyli qilib sochiga taqib qo'yamiz. Qani? Taqib olinchi qizim? Qaysi birini taqib olasan? Berchi, ko'rsatasan. Qani? Mana, chiroyliligini qaranglar. Zo'r. Ruxshona hali ham uxlayapti. Uxlayapti Ruxshona. Endi yana aylanishni davom ettiramiz, anigina. Ketdik. To'xta, yana mamba.
Ruhshona uxlayapti. Bugungi kunni chiroyli so'zlar bilan, bugun ajoyib kun deb boshladim. Yaxshi niyat har doim yaxshi niyat deyishadi. Haqiqatan ham bugungi kunim juda ham zo'r o'tdi farzandlarim bilan birgalikda. Endi uyga yo'l olamiz. Sizlarga videoim yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimga obuna bo'ling. Kommentariya qoldiring. Albatta, xursand bo'laman. Keyingi videolarimda ko'rishguncha.